Yo'l harakati qoidalari. Ushbu qoidalar haydovchi, piyoda va yo'lovchi uchun birdek amal qilmog'i lozim. Boisi ular yo'ldagi harakat ishtirokchilaridir. Yo'llar tartibni yoqtirgani bois harakat ishtirokchilaridan ham belgilangan qonun qoidalarga amal qilish talab etiladi. Aksincha bo'lsa, kutilmagan, ko'ngilsiz va hattoki ayanchli vaziyatlar ham yuzaga kelishi mumkin. Ana shunday holatlarni oldini olish, harakat ishtirokchilarini ogohlikka chorlash, qoida buzarlarga keskin chora ko'rish maqsadida Namangan viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan Mingbuloq va Norin tumanlarida reyd tadbirlari o'tkazildi. Reyd davomida nafaqat haydovchilar, balki qonunda belgilangan tartibni buzgan piyoda va velosipedchilarga ham tushuntirish hamda ogohlantirish ishlari olib borildi. Voyaga yetmagan farzandini velosipedning orqa o'rindig'iga o'tkazib olgan mana bu fuqaroga yo'l patrul xizmati inspektori bu holat bolalar uchun xavfli vaziyatlarni yuzaga keltirishi mumkinligi to'g'risida tushuntirib, e'tiborli bo'lishga chaqirdi. M412 rusumli transport vositasiga temir trubalarni yuklab olgan haydovchi yuk yuklash qoidalarga umuman amal qilmagan. Bordi-yu ushbu avtomashina temirlar orasidan yo'lni payqamay qolib, harakat xavfsizligini ta'minlay olmay, avtohalokat yuzaga kelsa, buni tasavvur qilishning o'zi dahshatli emasmi? Yo'l patrul xizmati inspektorlari ushbu haydovchiga ham chora ko'rib, avtomashinani jarima maydoniga olib borishdi. Reyd davomida yo'lni belgilanmagan joydan kesib o'tib, o'z hayotiga xavf tug'dirayotgan piyodalarga ham chora ko'rildi. Shuningdek, tezlikni oshirgan, spirtli ichimlik ta'sirida avtomashina boshqargan, oynalar tusini o'zgartirgan, avtomashinasiga qo'shimcha jihozlar o'rnatgan va keragidan ortiq yuk yuklagan hamda boshqa turdagi qo'pol qoida buzarliklarini sodir etgan barcha haydovchilarga ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilib, avtomashinalar jarima maydoniga joylashtirildi. Namangan viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan joylarda reyd va targ'ibot tadbirlari davom ettirilmoqda.